Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Ferma Uz obunachilari, aka ukalar. Xudo xohlasa, mana Xitoydan kelgan qochma xunojilarimizni sotuvga chiqaryapmiz. 2026-yil 26-iyulli haftani bozor kuni, xudo xohlasa, manzil Farg'ona viloyati, Quva tumani. Quvani Anor sovxozida o'zimiz fermadan, xudo xohlasa, mana Xitoydan kelgan shu qochma xunojilarimiz. Akalar, videoni boshida mana shu chap tarafda like bor. Shu like bosib, obuna bo'lib qo'yasiz. Bo'lib qo'ysalar, xudo xohlasa, biz qo'ygan videolar birinchilardan ko'rib boradi. Joning sog' bo'lsin. Mashalloh, mana. Akalar, 12 dona soniga. Soniga 12 dona. Ichida shoqilig'i ham bor, qo'qoli ham bor, aralash. Jonivorlar. Qochma xunoji ichiga olma buqa yurgan. Buqa yurgan. Mana unga buqa sakragan kecha. Endi bularni xullas qisir hisobida biz beraveramiz, ag'i o'zlaring peshonalaring. Manzil Farg'ona viloyati, Quva tumani, Quvan Anor sovxozida. Adashmaysizlar mana. Xudo xohlasa, kim olaman desa, baraka topadigan joyidan. Ishqibozlar bo'lsa, aka ukalar, 12 donani bir joyga olaman degan inson bo'lsa, mashalloh, mana uni ham qaranglar. Joning sog' bo'lsin. Bir joyga olaman degan insonga 43 milliondan ozginadan kam bor. 43 milliondan. Bo'yi eng kami 1.20 kelaversa kerak, eng kami. Mana eng mitsash bo'lsa kerak. Joning sog' bo'lsin, mana ular mana. Mana shunga sakragan kecha. Buqa sakrab qo'ygan. Semental buqa sakragan. Xudo xohlasa, bir joyga olaman deganga 43 milliondan ayriga o'tib beraman, aka ukalar. Voha tarafli aka ukalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqaveradi, yetkazdirib, olib beramiz. Xudo xohlasa, muammosi yo'q. Endi bitta ikkita olaman degan insonlar bo'lsa, akalar, ag'ini ham sal kelishsak bo'lar. Asosan 5 ta 5 ta olaman deganga beramiz, kelishtirib. Xudo xohlasa, mana bitta bitta ko'rsatib beradi hammasini. Mana jonivorlar. Yurgizing bitta aka-baka, yurishsin. Haydang. Mana joning sog' bo'lsin. Hammasi sifat. Jonivorlar. Korobkalari ham hammasini joy-joyida. Mashalloh, mana uni ham qaranglar. Ko'rib o'zlaring bahosini beringlar. Mana sementalni ham qaranglar. Mana semental. Joning sog' bo'lsin. Bir-biridan udarlar hammasi. Xudo xohlasa, keyingi videolarda bo'g'ozlarni ham qo'yib beramiz, aka ukalar. Mana shularni bo'g'oz variantlarini ham. Xudo xohlasa. Mana shular kelaveradi. O, kattalari bor ichida. Живой вес lari eng kami 300 ni tepasida bo'lsa kerak. 300 kiloni tepasida. Mana shular 300 kilo kelsa kerak. 300 kiloni tepasida. Hammasi, xudo xohlasa. 12 ta viloyatga доставка sini bir joyga olaman degan inson bo'lsa, bepul yetkazib beramiz. Shu narxni ichida yetkazib beramiz. Mana joning sog' bo'lsin. Mana xudo xohlasa, aka ukalar, 43 dan xayri bor. O't beriladigan joyi bor. Aloqaga chiqaverasizlar.